Холодная вода. Режим паровой очистки. Режим пара. Горячая вода. Nechik zamonlarga kelib qoldi. O'ziga Pluton plisoslar ham chiqib ketdimi? Sizlar ko'rganmisizlar shunday plisoslarni? Agar ko'rmagan bo'lsangizlar, hozir birgalikda obzorni qilib o'tamiz. Assalomu alaykum baraka texno kuzatuvchilari, bizlarni YouTube'dagi kuzatuvchilarimiz. Do'stlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Hozir birgalikda sizlar bilan do'konimizga yangi kelgan Moishi plisoslarimizni obzor qilib o'tamiz. Bugungi ko'rsatadigan plisosimiz Oakim brendidan, bilasizlar, germanskiy brend hisoblanadi. Hamma narsasini sifatini gap yo'q, zo'r chiqaradi. Asosiysi garantiyali narsa. 3 yil garantiyasi bor. Servis sentrlari aniq ishlab beradi. Bugungi ko'rsatadigan plisosimiz hozir ko'rgandek, o'zi gapli ton, ruschada gaplab rejimlarini aytadi. Nechik rejimga qo'ysangizlar, nechalim suv solish kerak, hamma narsa haqida informatsiya berib turadi. Suv kamaysa, suv kamayganini, hamma narsa haqida to'liq informatsiya berib turadi. Shunday katta 30 litr hajmga ega bo'lgan, ranglar ham sochni, apelsin rangda, ya'ni iPhone 17 Pro Max rangidagi, trenddagi, svetlardagi plisoslarimiz bo'ladi. Hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Plisosimizda asosiysi 10 dan ortiq nasatkalari bor. Hech bir plisosda bunchalik ko'p nasatka chiqmaydi. 10 danadan ortiq. Birgina plisosning o'zida 10 dan ortiq nasatkasi bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Oddiy chang tortish uchun ham foydalansangizlar bo'ladi bu plisosimizni, yoki bo'lmasa Moishi plisos sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Endi Moishi plisos sifatida foydalangan vaqtlaringiz faqatgina yuvmaydi. Muzday suvda yuvadi, issiq suv bilan yuvadi, parovoy очисткасы ham bor. Ko'pchilik Moishi plisoslarda oddiy shampun solasizlar, issiq suv, muzday suv bilan yuvib berish mumkin, lekin bu plisosimizda parovoy очисткасы ham bor, ya'ni kirlarni maksimal darajada zo'r ketkizib tozalab beradi. Masalan, divorlaringiz bo'lishi mumkin, gilamlaringiz bo'lishi mumkin. Shunda qotib qolgan kirlar bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda parovoy funksiyasini yoqasizlar, por yordamida kirlaringizni maksimal yumshatib, keyin undan keyin Moishiga o'tirsangizlar, kirlaringizni, divorlaringizni zo'r qilib, toza qilib, cho'tka qilib chiqarib beradi. Endi boshqa nasatkalarga keladigan bo'lsak, yana bunday katta ko'rinishdagi nasatkasini e'tibor bersangizlar, ichida cho'tkalar ham bor. Bu narsa asosan sochlarda, uyingizda mushuk, it boqadigan bo'lsangizlar, shularning yunglarini tozalash uchun foydalanadigan nasatkasi hisoblanadi. Bundan keyin yana shunday o'zida yumshoq machalkasi bo'lgan nasatkamiz. Bu narsa nega kerak desangizlar, kafellar bo'lishi mumkin, tekis yuzalarni zo'r qilib tozalab yuvib berish uchun foydalanadigan nasatkamiz bo'ladi. Bundan keyin shunday mini variantlar ham bor. Yana kichkina, uchunda rezinkali varianti. Keyin bu yerda burchaklar uchun, keyin bu yerda kuxunniy mebellaringizni qo'l bormaydigan joylarni yana shunday kichkina napor yordamida por ham yuboradi, suv ham yuborib, polni tozalab, sizlarga maksimal qulay tarzda ishlashingiz uchun shunday kichkina nasatkalar ham bor. Bu qisraton nasatkasi. Bu narsamiz endi kichkina divorlar bo'lishi mumkin, kursilar bo'lishi mumkin, stullarimiz bo'lishi mumkin. Shu narsa uchun shunday akkuratniy bo'lgan nasatkasi ham mavjud. Endi kattaroq nasatkasi, yana buni ko'rishlaringiz mumkin. Kattaroq divorlar bo'ladigan bo'lsa, shu nasatkadan foydalansangizlar bo'ladi. Keyin do'stlar, bu yerda yana bir nasatkamiz qolib ketibdi. Bam, kichkinaroq varianti ko'rishlaringiz mumkin. O'zida cho'tkalari bo'lgan, bu yerdan Moishi qilib yuvib beradi, ya'ni suvlarni chiqarib, shampun yordamida tozalab yuvsangizlar bo'ladi. Keyin bu yerda o'zining filtrlari joylashgan, motorni zashta qilib turish uchun. Keyin bu yerda parovoy sikl yordamida foydalangan vaqtlaringiz uchun shu narsani qistirib qo'ygan holda yuvsangizlar bo'ladi. Menimcha shuniki bo'lishi kerak. Yana bemalol qo'yib foydalansangizlar bo'ladi. Asosiysi narxlari zo'r narxlarda chiqqan do'stlar. Yana bir ma'lumot, aynan shu firmada Oakindan kichkina variantidan ham bor, xohlasangizlar. Yana shunday ko'rinishda bo'ladi. Endi eng hammaga qiziq bo'lgan joyi narxlari bo'ladi. Bu plisosimiz 3.250.000 so'm. Eng kattasi, eng zo'ri. Aynan bu plisosimiz 2.250.000 so'm. Kommentariyada fikrlaringizni yozib ketinglar. Narxlari ko'ndagi deymi? Sizlarga yoqib turibmi? Keyin bu narxning ichida novlar kiradi desangizlar, xohlasangizlar o'zini narxida 3 oyga hech qanday foizlarsiz, oldindan hech qanday to'lovlarsiz, bir tiyin pulsiz
Baraka Texnoga kelasizlar. Do'konimizga kelib o'zlaringizga yoqqan variantidan saylaysizlar. To'g'ri olib ketaverasizlar. Kredit xohlasangiz kredit variantlarimiz ham bor, lekin hozir aytganim muddatli to'lovga 3 oyga o'zining narxida hech qanday foizlarsiz bo'lib bersangiz bo'laveradi. Keyin do'stlar, kichkinasini litraji 4,2 litr suv oladi. Keyin kattasiniki ham shunday. Suv olish bachogina 4,2 litr maksimum suv oladi. Shu o'rnidan suvlarni to'ldirsangiz bo'ladi. Changyutgichimizni. Undan keyin ruchkalarni aytib o'tmadik. Shlankasi shunday uzunlikda bo'ladi. 1,5 metr shlanka bo'ladi. Keyin boshqaruv qismi, ruchkasidan ham o'chirib yoqib, polni parlarni shu yerdan rejimlarni o'zgartirib foydalansangiz bo'ladi. Ruchkasidan ham ishlataverasizlar knopkalarni bosgan holda. Do'stlar, yana bir ma'lumot sizlar uchun. Bu plisosimizni kuchlanishi 2600 vattda ishlaydi. U degani tortishi общий мощный bo'ladi. Tortishini, yuvishini umuman gap so'z bo'lmaydi. Hozir birgalikda sizlar bilan ishlatib ko'rsatamiz. Yana shu qismidan bir rejimga tanlab, mana холодный vodaga tanladik. Ana, eshitdingizlar ha? Esdan chiqarmasliklaringiz kerak bo'lgan narsalarni bu yerda polniy aytib turadi sizlarga, ma'lumot berib turadi. Чтобы yoddan chiqarmasliklaringiz uchun, plisoslarimiz tez buzilmasliklari uchun sizlarga qo'shimcha yordamchi sifatida foydalansangiz bo'ladi. Bu plisosimizni o'chirgandan keyin ham e'tibor bergan bo'lsangizlar, 5-6 sekund, 10 sekunddan keyin plisos o'chadi, sirazu o'chmaydi. Keyin ruchkalarni, qalinliklarini, mustahkamliklarini e'tibor berasizlar. Bu yerlar ham qalin qilib ishlangan plisosimizni tanapanaga sinib boshqa qilib qolmaydi. Keyin balonlari, bu qismlari temir bilan ishlangan. Piylari kauchokdan bo'ladi. Orqalari katta balondan ishlangan. Sizlar foydalangan vaqtlaringizda og'irligi umuman bilinmaydi plisosimizni. Bemalol xonadan xonaga ko'chirgandan hech qanday qiyinchiliklarsiz ko'chirib ishlatsangiz bo'ladi. Do'stlar, keyin plisosimizni to'qi 8 metr bo'ladi. Kalta emas, ko'pchilik plisoslarda 3 metr, 4 metr, 5 metrgacha bo'ladi. Bu plisosimizda 8 metrgacha bemalol foydalansangiz bo'ladi. Endi sizlar bilan birgalikda ichki qismini ochib ko'ramiz. Novlar bor. Yana bu yana aytganimdek bachok qismi. Buni отдельно olib qo'yib turamiz. Keyin bu yerda o'zining katta shunday filtri joylashgan. Yana bu yerdan to'lab, yana olib ishlatsangiz bo'ladi. Tozalash uchun bu qismini ochasizlar yana. Yana filtr shunday ko'rinishda bo'ladi. Tozalash uchun udobniy, oson. Yana qatirib, joyini qo'yib qo'yasizlar, bo'ldi. Oson. Endi ichki ko'rinishi shunday ko'rinishda bo'ladi. Uje motor qismi bu yerda joylashganning hisobiga og'irlik shu qismda bo'ladi. Bu qismi yep-yengil bo'lib qoladi uje. Tozalash uchun demasan, og'irlikni his qilmaysizlar. Yana shunday joyini qo'yib, yana oson bostiriladi. Oson va qulay. Kimga shunday plisoslar kerak bo'lsa, bemalol do'konimizga kelib, o'zlaringizga yoqqan variantda olib ketsangiz bo'ladi. Yana aytganimdek, hech qanday foizlarsiz bo'lib to'lashga olib ketaverasiz. Endi do'stlar, do'konimiz manzilidan keladigan bo'lsak, do'konimiz Yangi bozor tumani markazida, Ko'na hokimiyat hozirgi rayoni o'ng tarafimizda, bu tarafimizda qurilish mollari do'koni, Yangi bozor dehqon bozori joylashgan. To'g'rimizda Yangi bozor istirohat bog'i park joylashgan. Do'konlarimiz ertalabki soat 8 dan kechqurungi soat 8 gacha har kuni ochiq turadi. Bemalol kelib olib ketsangiz bo'ladi o'zlaringizga kerakli bo'lgan maishiy texnikalarni. Hammani Baraka Texnoda kutib qolamiz. Rahmat.